1370 yilning 9-aprel kuni. Bu Qur'oni Karim nozil bo'lgan Ramazon oyi 12-sida, chorshanbayi murodbaxshda yuz berdi. Amir Temur Balxdagi qurultoyda Movarounnahrning oliy hukmdori deb e'lon qilindi. O'sha paytda Jahongir 34 yoshga kirgan edi. Tarix solnomalarida bitilishicha buyuk sohibqiron mashriqdan mag'ribgacha cho'zilgan sarhadsiz jadallik bilan rivojlanib borayotgan davlati poytaxtini tanlash borasida mushohada yuritardi. Ikki shahardan qay biri ustunroq edi? Bolaligi o'tgan va ajdodlarining xoki qo'yilgan Kesh, ya'ni Shahrisabzmi yoxud Turon shohi Afrosiyobning afsonaviy shahri Samarqandmi? Ne boisdan Amir Temur Samarqandni poytaxt sifatida tanladi? Buning sabablari bir nechta. Qadimiy shahar Movarounnahr markazida joylashgandi. U orqali buyuk ipak yo'li o'tgan edi. U diplomatik aloqalarning markazi hisoblanardi. Rivoyatlarga yo'g'rilgan Sug'diyonaning poytaxti edi. Yirik sanoat, hunarmandchilik, savdo-sotiq markazi edi. Harbiy strategik nuqtai nazardan qulay joylashgan bo'lib, go'zal tabiiy sharoitlarga ega edi. Mazkur omillarning barchasi Amir Temurga Samarqandni Sharqning bog'i eramiga aylantirish imkonini berardi. Samarqand shahri tepalikda joylashgan, hamda tuproq devor va juda chuqur xandaq bilan o'ralgan. Shahar devorlari ichkarisida va shahar tashqarisida qurilgan ko'plab binolar sababli u Ishbiliya, ya'ni Sevilya shahridan jinday kattadir. Butun shahar ba'zi joylarda 1.5 ligaga. 1 liga taxminan 9 kilometrni tashkil etadi. Boshqa tomondan 2 ligaga cho'zilgan bog'lar va uzumzorlar bilan qurshalgan. Shahar ularning orasida qad rostlagan. Bu bog'lar oralab juda gavjum, ko'p xalq kun kechiradigan ko'chalar va maydonlar o'tgan. Shahar tevaragida bunday bog'lar va uzumzorlar shu qadar ko'pki, kishi beixtiyor sarvqat daraxtlar o'rmonzoriga va uning miyonasida shaharning o'ziga yaqinlashayotgan kabi tuyuladi. Bu bog'lar orasida esa ko'plab sug'orish ariqlari o'tkazilgan. Bu shahar va uning tuprog'i shu qadar farovon va saxovatliki, barchani hayratga soladi. Yilda Samarqandga tashrif buyurgan Ispaniya elchisi Rui Gonzales de Clavijo aksariyati bugungi kunga qadar saqlanmagan me'moriy inshootlarga oid mana shunday tavsiflar yozib qoldirgandi. Adlu ihson bila olamni obod etibman. Amir Temur. Insonning idrok etgan lahzalarigina uning umri hisobiga o'tadi. Zero kishi xayolidan o'tgan kechinmalarning har biri ko'ngil mulkiga aylanadi. Onning undan bir fursatida qalbidan o'tgan tuyg'uni odam umr bo'yi izlab qaytib topolmasligi mumkin. Shunday misqollab yig'ilgan hissiyot va fikrlar zanjirasini umr boqiy ganjiniga aylantirishning ishonchli yo'li ijoddir. Qo'l yozmalarda, naqsh o'nigorlarda, san'at asarlarida tafakkur va ko'ngil yog'dusini sochgan ijod. Nili gumbazlari olisdan ko'rinib turgan.
tosh ichra yashirinib yotgan gullari to'rt fasl qiyg'os ochilgan. Baland peshtog'iga nur sirg'alib tushgan qadim me'moriy obida ana shunday ijod mahsulidir. Dilbandlarimiz ko'ngillarni xushnud etadigan ertakdan ham qadimiyroq Samarqandda qad rostlagan tarixiy yodgorliklardan biri Gora Amir maqbarasidir. Me'morchilik bu karaxt musiqa deyishadi. Asrlar xazinasi bo'lmish bu inshootga dil nigohi ila boqsangiz, har bir ohangida ajib mazmun mujassam topgan benazir musiqiy asarni tinglay olasiz. Rostdan ham insonning eng sohir qalb manzaralarini tasvirlashga xizmat qiladigan navo ta'sirida gumbazu maqsuralar zinati shakllar muxtalif ranglarda jilolana boshlaydi. Shunda bir necha asrlar avval ilk bunyod etilgan davrida salobati, jozibasi bilan kishilarni hayratga solgan obida qoldiradigan taassurot va tuyg'ular yangilanib, endi bugungi avlodda bemisl zavq uyg'otadi. Bu zavqni ta'riflaydigan teorema yo'q. Chunki ijod hamma vaqt jumboqligicha qolaveradi. Ammo maqbaraning barpo etilish bayoni mumtoz tarix navislar bitiklaridan o'rin olgan bo'lib, uni sizga hikoya qilib berishga urinib ko'ramiz. Qanchalar tez dunyo suhbati, qanchalar zud bergan farmon. Bugun poytaxt mayus turadi, fano topmuş Muhammad Sultan. O'lim asli qismati azal, hammaning ham boshida bor gap. Amir bilar, va lekin bu gal tan olgisi kelmaydi, ajab. Eng suyukli nabira qani, qirqildi mulochim parvozi. Nechun endi uning vatani vali ahdsiz qolmoqqa bo'lsin. Farmon qilar nihoyat amir. Chorlagaysiz me'morlarni bot, xazinani ko'rsating bir-bir va etsunlar sa'yi ishtihod. Nabiramning ismiga atab ko'rsinlarki shunday sog'ona, istaganin olsinlar tilab, faqat daxma bo'lsin shohona. Amir Temurni umrining oxirida ulkan davlatga kimni voris etib tanlash masalasi qattiq tashvishga solardi. Nihoyat sohibqiron suyukli nabirasi Jahongirning o'g'li Muhammad Sultonni mamlakat valiahdi etib tayinlashga qaror qiladi. Amir Temurning yosh amirzodiga bo'lgan alohida mehrini shundan ham bilish mumkinki, Samarqand hisori, ya'ni 34 gektar maydonni egallovchi istehkomining janub qismidagi Toshqo'rg'onda Muhammad Sultonga atab saroy hamda umumiy hovli orqali tutashgan xonaqoh va madrasa bunyod qilingan. Sohibqiron Amir Temur 1399 yili harbiy yurishga yo'l olarkan Samarqandda o'z o'rniga Muhammad Sultonni qoldiradi. Oradan bir muncha vaqt o'tib, 1401 yilning mart oyi oxirlarida Damashqdan turib uni huzuriga chorlaydi. Bobo bilan nabira dekabr oyi boshlarida Qorabog'da uchrashadilar. Shundan so'ng Muhammad Sultan bir necha janglarda qatnashib, 1402 yili Kichik Osiyogacha borishga erishadi. Ammo u yoqdan qaytishda yo'lda kasallanib, 1403 yilning 12 mart kuni Qorahisor yaqinida vafot etadi. Ilmiy manbalarning birida Muhammad Sultan
Sultoniyadagi Hazrati Haydar qabristoniga vaqtincha dafn etilib, oradan bir yil o'tgach uning jasadi qayta dafn qilish uchun Samarqandga keltirilganligi qayd etilsa, boshqa bir ma'lumotda Amirzoda Qoraqhisordan Samarqandga olib kelinib, vaqtinchalik o'z sharafiga atab bino qilingan xonaqohga qo'yilganligi yoziladi. Shundan so'ng Amir Temur madrasa hovlisining shimol tomonida mahobatli maqbara barpo etishga farmoyish beradi. Inshoot bunyod etilishi uchun berilgan muddat nihoyatda qisqa bo'lib, oradan bir yil o'tgach 1404-yilda Gori Amir maqbarasi qad rostlaydi. Uni barpo etgan iqtidorli me'mor nomi hanuz noma'lumligicha qolmoqda. Bu me'mor Ismoil Isfahoniy mansub bo'lgan me'morchilik maktabidan farq qiluvchi boshqa maktab vakili bo'lgan. Obida qurib bitqazilganida Amir Temur navbatdagi harbiy yurishdan qaytgan edi. U inshootni ko'zdan kechirib, maqbaraning balandligidan ko'ngli to'lmaydi. Darhol gumbaz buzib olinib, uning ostidagi gardishi yanada baland ko'tarilib, ustiga qaytadan gumbaz o'rnatiladi. Majmua tarkibiga kiruvchi inshootlardan bugungi kunda faqat maqbara, kirish peshtog'i va devor qoldiqlari saqlanib qolgan. Ammo bu yerda olib borilgan qazish ishlari natijasida majmuaning umumiy tarixi ma'lum bo'lgach, dastlabki qiyofani chizma ko'rinishida tiklashga imkon yaratildi. Shunday qilib, majmuaning g'arb tarafida bir necha daqiqa avval so'z yuritganimiz hovlisi unchalik katta bo'lmagan madrasa joylashgan edi. Hovli atrofida 22 ta hujra, asosiy tarzi burchaklarida darsxona, o'rtada peshtoq qad ko'targan. Qarama-qarshi tomonda xonaqohning baland peshtog'i va keng xona hamda xo'jalik xonalari bo'lgan. Markaziy hovli baland devor bilan o'ralgan. Burchaklarida minora guldastalar majmuaga salobat baxsh etib turgan. Ulardan biri shimoli g'arbiy burchagidagisi qisman saqlangan. Boshqalardan faqat poydevori qolgan. Arxeologik tekshiruv ishlari jarayonida bu yerdan nihoyatda go'zal o'yma naqshli sirkorlar, parchinlar qoldiqlari topilgan. Xonaqoh ustunlari qoshli kichik xonalar joylashgan salbsimon gumbazli saxndan iborat bo'lgan. Majmuani sinchiklab o'rgangan arxeolog va me'morlar Gori Amir maqbarasi, madrasa va xonaqohdan farqli ravishda umuman boshqacha uslubda qurilganligini aniqlaganlar. Kecha kunduz farqsiz o'tadir. Qo'l tegmaydi boshqa shunga ham. Subhu shomin shunda kutadir, ko'z ilg'amas tumonat odam. 12 jon, 12 me'mor, bir nuqtada g'imirlar xayol. Loy pishtar chapani gilkor, g'isht yaradi tetikkina chiroy. Ganchkorning ham yumushi dushvor, ganch qotguvsa shoshilmas agar, so'ngra hamma zahmati bekor, unda yana boshidan boshlar. Naqqosh kishi undan dimishkor, lekin ochsa ganchning bag'rini yoqa ushlab deysan. Nahot gul tosh ichida yotmish yashirinib. Koshinpazning qo'lida sopol, kungiralar aylar ixtiro. Nay kamalak parchasi misol, nigohlarni erkalar jilo. Gori Amir maqbarasining kompozitsion yechimida 14-15 asrlarda Markaziy Osiyoda mavjud me'moriy maktab va g'oyalar yig'indisi jamlangan. Maqbara hovlining shimoliy devoriga tutashgan ravoqli ayvon yoniga qurilgan.
Uning me'moriy shakli sodda. 8 qirrali asos ustiga ishlangan aylana gardish gumbaz bilan qoplangan. Tashqi gumbaz 64 qobirg'ali bo'lib, diametri 15 metr. Balandligi 12,5 metrni tashkil etadigan poygumbazga o'rnatilgan. Maqbara xonaqohining tashqi bezagi hashamdor qilib yaratilgan. 8 qirrali devorning marmarli izorasi tepasiga koshinlardan qiyalatib girih berilgan va naqshlar orasiga kufi yozuvida Parvardigorga hamdu sanolar bitilgan. Gardish aylanasi bo'ylab 2 metr enligida yozuv bo'lib, undan yuqorida sharafalar qurilgan va nihoyat gumbaz koshinkori g'ishchalar bilan naqsh berib zinatlangan. Maqbaraga janubdan Mirzo Ulug'bek tomonidan 1424-yilda qurilgan galereya orqali kiriladi. Xona katta murabba tarhli. Uning o'q qismidagi tomonlarga chuqur ravoqlar ishlangan. Burchaklaridagi ravoqli qiya sath qanotlar ichki gumbaz hovuzining yarim aylana yuzasiga o'tishini ta'minlagan. Xonaqohning ichki bezagi ham yirik hoshiyalarda yaratilib, mayda naqsh nigorlar ila to'ldirilgan. Bir vaqtlar uning pastki qismi izorasi yashil shaffof aqiq, ya'ni oniks toshi bilan qoplangan bo'lib, unga oltindan bezak ishlangan edi. Izoradan gumbazning tepasigacha morpech uslubida islimiy naqsh va jimjimador tegrali bezaklarda kundal hamda ko'k rang asosiy o'rin egallagan. Me'morchilik sohasiga doir manbalarda qayd etilishiga ko'ra, Temuriylar davridan avval ham, keyin ham arxitektura bu qadar yuksak cho'qqiga chiqmagan. Mazkur faktga yanada oydinlik kiritadigan bo'lsak, aynan Temuriylar davrida me'morchilik sohasi o'z taraqqiyotining yangi bosqichiga ko'tarilgan edi. Bu yangilik muhandislik jihatidan yangicha maqsadlarni qo'ya bilishda, yangidan yangi kompozitsion yechimlarni ishlab chiqishda, me'moriy bezakning benazirligida namoyon bo'lgan. Ulkan binolarni bunyod etish uchun ularning tuzilishini yaratish nihoyatda aniq hisob-kitobni talab etardi. Mahobatli inshootlar yuqori qismining barqarorligini kafolatlash uchun poydevorning chuqurligi 4-5 metrga yetkazildi. G'isht va bog'lovchi qorishmalarning yuqori sifati devor hamda peshtoq gumbazlarning tuzilishi mustahkamligini ta'minladi. O'lchamlarni olishda o'rta asrlar sharqida riyoziyot fanidan amaliyotda foydalanishning yuksak rivoji o'z aksini topgan. Me'morchilikda ham kara, ham irratsional sonlardan foydalanish orqali shakllar uyg'unligiga, tik va yotiq unsurlarning nisbatiga, toqiyu ravoq gumbazlar qurishda egri chiziqlarni amalga oshirishga erishildi. Bundan tashqari, Amir Temur davrida go'zal obidalar bino etilishi borasida nafaqat me'morchilikning yuksak nuqtaga yetganligi, balki bunyodkorlik jarayonini to'g'ri tashkillashtira olish ham muhim rol o'ynagan edi. Misol uchun Sharafiddin Ali Yazdiyning Zafarnoma asarida 1396-yilda Amir Temur buyrug'i bilan Bog'i Dilkushoda yozgi qarorgoh bino etilayotgan paytda inshoot balandligi bir gazga yetguniga qadar koshin va parchinlar yasalishi boshlab yuborilganligi bayon etilgan. Me'morchilik sohasi qay darajada taraqqiy etganligi solnomachining yana bir fikrida yaqqol namoyon bo'ladi. Har biri o'z hunarida imkon bo'lgan mahoratini ko'rsatguvchi turli tuman san'atlar mutaxassislarining shirkati va musavvirlar Doru Saltanaga jami rub'i muskundan yig'ilgan edilar. Amir Temur saroyi solnomachisi Sharafiddin Ali Yazdiyning Zafarnoma asaridan.
Gori Amir maqbarasi ziyoratxonasi o'rtasidagi marmar panjara bilan o'ralgan murabba xazira sahniga qator qabrtoshlar qo'yilgan. Temuriylar xilxonasiga 9 kishi dafn etilgan. Amir Temur, uning o'g'illari Mironshoh Mirzo va Shohrux Mirzo, nabiralari Muhammad Sultan va Mirzo Ulug'bek, buyuk sohibqironning piri bo'lgan Mir Said Baraka. Qolgan 3 qabrga Said Umar, Abdullo Mirzo, Abdurahmon Mirzo dafn etilganlar. Ziyoratxonaning sharqiy qismidagi ravoqdan izna orqali ostki qavatdagi go'rxonaga tushiladi. U yerdagi haqiqiy sag'analar qanday joylashgan bo'lsa, yuqori qavatda ham xuddi shu tartibda joylashgan. Go'ramirga Shohrux Mirzo, Mironshoh Mirzo va Mirzo Ulug'bek dafn qilingach, bu yer Temuriylarning sulolaviy xilxonasiga aylandi. Maqbaraga Mirzo Ulug'bekdan keyin hech kim ko'milmadi. Chor atrofga tun oroyishi cho'kkan mahal, majmuaning nafis qoshinu parchalarga bitilgan naqshin suvrat yanada jilvakor va zinatli ko'rinadi. Me'morchilik san'atining o'ta sirli bir jihati mavjud. Biron bir tarixiy obida haqida so'z aytmoqqa astoydil niyat qilsangiz, uning peshtog'idagi yozuvlari, muqarnas suv sharafalari, guldasta va gumbazlarni ta'riflay olishingiz mumkin. Ammo har qand urinsangiz ham, naqshnigor va sirkorlarda yashirin joziba va sinoatni so'z ila bayon eta olmaysiz. Chunki tasvirga qalam kuchi ojizdir. Buyuk sohibqiron davrining jamiki solnomachilari bitiklarida zohir etilgan bu fikr bugungi kun adabiyoti, ilmiy risolalarda ham o'z isbotini topib kelyapti.